Assalomu alaykum Green Line hurmatli obunachilari. Zangiota tumani, shundoq Zangiota ziyoratgohini ro'parasida tayyor biznes sotuvdi. 40 sotuv yer maydoniga qurib bitkazilgan meditsinskiy частный центр plus oldida kafesi ham bor. Mana bu binomizda sizlarga hammasini tushuntirib ko'rsatib beraman. Infrastrukturasi juda ham razvitiy joyda joylashgan. Ro'parasida mana ipoteka banki joylashgan. Bu yoqda mana kattagina parkovochnaya zona. Ko'rishingiz mumkin. Binomizda 3 etaj plus podvallari splashnoy qilingan 3850 kvadrat metr jiloy. Polnosti mebel, texnika, oborudovaniyalari bilan sotuvda juda ham zo'r narxlarda. Bu yerda mana shlagbaumlar qo'yib qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Axlanib o'tirilgan joy imani asosiy binomizdagi fasadni vidi. Tayyor ishlab turgan biznes o'zining klientskiy bazasi bilan mana bu yerda addinli bino uje obshiy sotilyapti. Ko'rishingiz mumkin, kafega mo'ljallangan, ichida mebel, texnika, oborudovaniyalari bor. Mana sizlarga binomizning ichki qismini ko'rsatib o'tamiz. Eshikdan kirganda ko'rishingiz mumkin, bu yerda personal o'tirgan mo'ljallangan joy i plus razdelni xonalar sizlarga hammasini ko'rsatib tushuntirib beramiz. To'g'rida mana xonalar bo'lingan, oborudovaniyalari, mebel, texnikasi hammasi bor. Razdelni xonalar. Sanuzel hamma shart-sharoitlar qilingan, klientskiy bazasi juda ham yaxshi. Pluslari juda ham ko'p. Laboratoriya hamma xonaga mo'ljallangan xonalari bor. I plus mana sizlarga hozir podvalni ko'rsatib o'taman. Podvalda ozdoravitelniy kompleksining joylari joylashgan. Bu joylar turasizlar ham bo'laveradi. Podvalga tushganda podvalda ham polnosti splashno qilingan, ko'chaga chiqib ketadigan eshik. Bu yerda mana trenajyorni zal. Kazmeri kattagina. Plus sanuzellar joylashgan, addinli kuxna, ishlab turgan kuxna ichida o'zining oborudovaniyalari bilan. İşlab turgan tayyor kuxnamiz. Bu yoq tomonda mana klizmingli xonamiz joylashgan. Bu yoqda gidrovoy bochka. Oborudovaniyalar hammasi eng vishi, yaxshilari qo'yilgan. Konditsioner, televizor, polnosti texnikalar bilan o'ralgan, massaj. Jemchujina vanna. Buni ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Bu yerda mana massajni xonalarimiz. Salonni komnata ham bor. Ko'rishingiz mumkin. Частный klinikaga nima kerak bo'lsa, hamma shart-sharoitlar qilingan. Mana sizlarga klinikamizning 2-3 etajlarini ko'rsatib o'tamiz. 2-3 etajimiz bir xil holatda, xonalarga bo'lingan, o'zining addinli sanuzel xonalari bilan hammasini ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana bitta xonamiz kirganda prixoshka plus sanuzel i mana ko'rishingiz mumkin palata. Odam yotadigan palatasi plus ichida yana addinli o'zining sanuzeli bor. Usloviyalar juda ham yaxshi. Ahamiyat berishingizni so'rayman. Remontlari juda ham zo'r holatda, mebel texnikalari ham urinib qolmagan, yaxshi holatda, yangidek turibdi. I mana sizlarga asosiy koridorimizni ko'rsatib o'taman. Bu yerda mana ya'ni keyingi xonalarimiz hammasi ichida o'zining sanuzel vannalari bor. Xonalar juda ham ko'p, videomiz cho'zilib ketayotgani hisobiga asosiy binomizni 1-2 xonasini ko'rsatib o'tyapmiz. Polnosti xonalarga bo'lingan, mebel texnikalari hammasi 2-3 etajlarimiz polnosti mebellar bilan to'ldirilib, palatalarga mo'ljallangan 1 etajimiz vrachlar o'tiradigan xonalar, podval polnosti dam olish zonasiga mo'ljallangan. Sizlarga finalni bitki
klinikamizni ko'chadan yana bir bora ko'rsatib o'tamiz. Binomizni ko'rishingiz mumkin. Narxi juda ham yaxshi. 40 sotu 3850 kvadrat metr. Shunday yo'l bo'yida joylashgan, infrastrukturasi razvita joyida. Pastda shu joy egalarining nomerlarini qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.